بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم برادرلر، بگن 21 جمادی الاخره 1439 هجری سنه 8 مارت 2018 یل قبا مسجدنین قبله طرفیده اتوربمز. To'g'rida mehrob tashqaridan qaraganda bugun inshaalloh hozir Qubo masjidining ba'zi bir fazilatlari haqida suhbatlashamiz. Ma'lumki, bu masjid islom kelgandan keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelganlardan keyin birinchi bor qurilgan eng birinchi masjid. Makka da Masjidul Harom insoniyat tarixida eng birinchi qurilgan masjid bo'lsa, bu Qubo masjidi Madinada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib kelgan kunlardan boshlab qurilgan. Chunki bu Qubo Madinaga Makka tomondan kelganda birinchi keladigan mahalla. Mana shu Qubo ahli va Madina ahli mana shu yerga kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni kutib olishgan va shu yerda birinchi masjid asos solingan shu yerda. Keyinchalik shu masjid kengaytirilib kattagina masjid bo'lgan. Bu masjid haqida Tavba surasida Alloh taolo oyat nozil qilgan, ulug'lab hadislarda ko'p fazilatlari zikr qilingan. Jumladan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kimki uyida tahorat olib mana shu Qubo masjidiga kelsa va shu yerda namoz o'qisa, umra qilgan savobini oladi", dedilar. Demak, umra qilish savobiga erishish uchun uyida tahorat olib chiqib kelish kerak. Bu yerda kelib tahorat olib, shu yerdagi tahoratxonalarda tahorat olib, keyin namoz o'qisa ham bo'ladi. Bu ham fazilatli, savobli amal. Lekin uydan tahorat olib kelib o'qish afzalroq, umra savobi o'shanga aytilgan. Yana ba'zi hadis shariflarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam har hafta kelib turishlari, har hafta shu yerga kelib namoz o'qib ketishlari rivoyat qilingan. Yana bir rivoyatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam piyoda yurib kelganliklari aytilgan. Piyoda yurib kelardilar. O'shaning uchun hojilarimiz ham mehmonxona kelib mehmonxonaga joylashishadi. Shu mehmonxonadan agar uzoq, bu juda ham uzoq bo'lmasa 2 km masalan yoki 3 km masofaga piyoda yurib kelsa bo'ladi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Masjidi Nabaviy bilan mana shuni orasidan yurib kelardilar-da. Uylari Masjidi Nabaviyni shunday devoriga yopishgan bo'lgan. O'sha uylardan shu yerga piyoda yurib kelardilar. Taxminan masofa 2 kilometrga borsa boradi yoki undan kamroq. Bu degani uzoq masofadan yurib kelish bo'lmaydi degani emas, bo'laveradi u ham. Lekin juda mashaqqatli bo'lsa shart emas yoki afzal emas. Inson o'ziga o'zi qattiq qiynab mashaqqat keltirishi uncha fazilatli amal emas. Xullas, imkoniyatga qarab. Hojilar, uyimiz emas-ku bu, mehmonxona-ku bu, deyishlari mumkin.
lekin Madinaga kelishgandan keyin vaqtinchaga bo'lsa ham o'sha mehmonxona o'zlarini uylaridek hisoblanadi. Vallohu a'lam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.